Baxtiyorxon, siz san'atkorlar oilasini vakilasiz siz. Hozir bizga shu oilangiz haqida, o'zingizni san'at olamiga qanday kirib kelganingiz haqida va aynan teatrimizga qanday ishga kirganingiz haqida gapirib bersangiz. Avvalo assalomu alaykum, hurmatli bizni ko'rib turgan aziz muxlislar, aziz qirg'izistonliklar. Mana men san'atkorlar oilasida dunyoga keldim. Ya'ni kim Hayit Muhammadovlar sulolasida. San'atga kirib kelishim maktab davridayoq boshlangan. Alisher Navoiy nomli o'rta maktabda o'qiganligim uchun bu yerda Navoiy holli tadbirlari bo'lib o'tardi. Musiqa rahbarimiz Xomidjon domlamiz bo'lardi. Bu domlamiz oxiratlari obod bo'lsin. Shu Navoiy hollikka tayyorgarlik ko'rsatardi. Bizi ijodimiz o'sha maktab davridan qo'shiqchilik bilan boshlangan. Navoiy holli tadbirlarida mumtoz qo'shiqlar, munojat, ushoq, fido shuni singari qo'shiqlarni biz maktab davrida ijro qilganmiz. 10-chi sinf davrimizda teatrdan, ya'niki o'sh O'zbek akademik musiqali drama teatridan ikkita vakil borgan, G'anijon aka bilan Nela opamiz rahmatlilar borgan, Alloh rahmat qilsin bularni. Bular borib bizni ijrolarimizga e'tibor berib o'tirib, sizni o'rningiz teatrda ekan, siz teatrga borishingiz shart deb diplom berishgan. Shunda bir rag'batlandim, san'atkor bo'laman shekil deb. Meni orzuim teatrdagi ustozlar bilan uchrashish. Oytoj opa, Shobtonovalar bilan, Samida xonim, Xolmatovalar bilan ko'rishish. Dilorom opalarni orzu qilardim, juda ham ko'rib shular bilan muloqot qilsam deb orzu qilardim. Albatta orzularimga yetdim. 99-yilda shu O'sh Bobur teatriga ishga qabul qilindim. Ishga qabul qilinishim teatr rahbariyati tomonidan ikkita qo'shiq ijro qilib berishligimni so'radi. Jonim dilim bilan ijro qildim. Bitta skripka, bitta doirada Farg'ona tong otguncha va naqldim qo'shiqlarini, mumtoz klassik qo'shiqlarini ijro qildimda. Shu yerda Baxtiyor aka To'xtamatov rahbarligida ishga qabul qilindim. Mana hozirgi kunda teatrda ish faoliyatimni olib boryapman. Birinchi bor o'ynagan rolingiz haqida aytib bersangiz. Birinchi o'ynagan obrazlarim, yaratgan obrazim Yorultosh spektaklida, detskiy kichkinalar spektaklida ona ruh obrazini yaratdim. Undan keyin Eringni berib tur degan komediya qo'yiladigan bo'lib qoldi. Shunda G'anijon aka rejissyorlik paytida bular menga tavsiya qildi, Munayxon obrazini yaratasiz shu komediyada deb iltimos qildi. Juda ham hayajon bo'lyapti. Men obraz chiqara olmayman deb bularga iltimos qildim, o'yna olmayman desa, yo'q, o'ynaysiz deb mahkam turib oldi. Shu obrazni yaratdim va bu yerda juda qiyinchiliklar bo'ldi. Qayta-qayta G'anijon aka iltimos qildim, men obraz yarata olmayman, men qo'shiqchiman. Desam, yo'q, shu o'ynaysiz, shu obrazni yaratasiz deb mahkam turganligidan shu obrazni yaratdik, xalqimizga namoyish qildik. Juda ham muvaffaqiyatli chiqdi. Yana bu obrazni yaratib spektakl xalqqa qo'yilayotgan paytda shunaqa hayajonlanib, xalq qarsak bilan qarshi olsa, spektaklni o'rtasidan chiqib ta'zim qilgan joylarim ham bo'lgan. Bu albatta keyin men xato qildim shekil deb G'anijon akani juda hijolat bo'lganman. Lekin bu inson komediyani ichida komediya bo'ldi deb turib ko'nglimni ko'targan. Undan keyin Layla va Majnun spektaklida Jamila obrazini yaratdim. Undan keyin Aykul Manas spektaklida Aruke obrazlarini yaratdim. Mayda epizodlarda ishtirok etdim. Ona spektaklida onani obrazini o'ynadim. Ой, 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 ой
kıylanmay, taşlar bulan, çerçeve yürüpsün mü? Ha? Al! Şükrancı yaşlı mı değil mi? Vay! Şarapatı onu koptu mu? Dedim ben oturmak ister mi? Vay kan bulan attı da bak boşuna. Hey! Mama aparat, kanı aparatız var diyor. Ha, esirge pişti. Ha, takoy müşanı. Siz mumtoz qo'shiqlarni ham, zamonaviy qo'shiqlarni ham bir xil mahorat bilan ijro etasiz va odamlar ikkalasini ham xushnudlik bilan qabul qilishadi-da. O'zingiz uchun ichingizda qaysi biri yaxshiroq? Men uchun hammasi ham yaxshi, lekin klassik qo'shiqlarni jonli tarzda ijro qilib, mazza qilib aytish yetmaydi. Chunki shu yerda klassik yo'nalishda hech qachon o'lmaydi. Lirik qo'shiqlarni ham joni dilim bilan, yallalarni ham joni dilim bilan aytaman, lekin menga eng yoqadigani klassik yo'nalishdagi qo'shiqlar. Xonandalikda va aktyorlikda ustozlaringiz haqida gapirib bering. Albatta, ustozsiz shogird emas deyilgan xalqimizda bir yaxshi gap bor. Meni qo'shiqchilikdagi ustozlarim akam Abdurasuljon. Yoshligimizda o'sha dubob cholib, doira cholib qo'shiqchilik qilardik, ijro qilardik, uyda o'tirib ham ijro qilardik. Ilk bor shu qo'shiqlarni o'rgatgan akam. Undan keyin turmush o'rtog'im Nomonjon aka Nosirov shu teatrga yetalab keldi. Bular ustozlar, yana ustozlardan Dilshod aka Azimovni ta'kidlab o'tmoqchiman. Bular klassik yo'nalishdagi qo'shiqlarni ijro qilishimda juda ham katta o'zini hissalarini qo'shgan. Zokir aka Shokirov, Mamurjon aka Shokirovlar ustozlarim. Mana yana aytib o'tmoqchiman, Rasuljon aka Uraimjonov shu teatrga kelib, klassik yo'nalishdagi qaysi qo'shiqni so'rasam, bu qo'shiqni mana qilib aytasiz deb o'rgatdi. Hamidulla aka Madhxoliqovni aytib o'tsam bo'ladi. Qolaversa, O'zbekistondagi ustozlarimiz Tursunboy aka Jo'rayev hamda Gulbahor opa Erqulovalarni ta'kidlab o'tmoqchiman. Bularni imtihonidan ham o'tdik deb o'ylayman, chunki bizni ijrolarimiz bular eshitdi, qabul qildi. Boya ishga kirayotganda Farg'ona tong otguncha qo'shig'ini aytdim degandingiz, o'sha qo'shiqdan bir kuplet aytib bera olasizmi? Albatta aytib beraman. Ishga qabul qilinishimda yana bir ta'kidlab o'tmoqman ustoz. Baxtiyor aka To'xtamatov shu qo'shiqlarni eshitib, keyin meni ishga qabul qildilar. Alloh rozi bo'lsin bu insondan, umrlari uzoq bo'lsin. Hozir shu Farg'ona tong otgunchadan ijro qilib beraman. Rahmat. Hijron o'tidim jismini so'zona toyotguncha hijron o'tidim jismini rahmat kam bo'lmang, rahmat. Endi o'zingizning muxlislaringiz, teatrda muxlislari va tomoshabinlariga tilaklaringizni aytsangiz. Muxlislarimizga, san'at ahlini hurmat qilib, ijrolarimizni eshitib qabul qiladigan muxlislarimiz uchun sog'lik, omonlik tilayman. Teatrimiz doim gullab yashnayversin. O'zbek san'ati hech qachon yo'qolmasin. Ayniqsa mana shu klassik yo'nalishdagi qo'shiqlarni yoshlarimizga tavsiya qilib ketaman, ijro qilinglar. Xalqimizga sog'lik, omonlik tilayman. Yana oldimizdagi rejalashtirilayotgan yangi konsert dasturlarimizda xalqimizni kutib qolishlikka so'z beraman. Salomat bo'linglar.